Hech gap bo'lgani yo'q dedi, shunday shunday dedi. Bo'ldi, ko'ramiz dedi. Hech gap bo'lgani yo'q, hech gap bo'lgani yo'q. Shuni bir Ha, mana qarasan, Shahboz bilan ham yotib ko'rding, bo'lmadi. Ko'qlar deyapsan, qani? Onasini sikib böyle ko'ddi, hamma yoqni tintalab tashlagansan. Bor, yo'qol. Qancha qilib böyle bo'lgani shu ekan, qo'tog'ing qarlaysan, shiptir böyle. Anakansan böyle. Sen butkul katta gapiruvding san manga. Ha? Quruqqa qolging kelyaptimi? Shu kerakmi sanga? Shuncha qo'toq kerakmi sanga? Manga butkul farishta jinni berayotganding-ku. Bo'lgani ham bir anakan sevib olish bilan. Shumi vahmi? Chaqir, zarur bo'layin. Pul to'lasan, sikaveraman odam shu yerga man. Sanaqa farishta ekansan sen вообще. Kim to'g'ri kelsa berib chiqyaptilar. Manga yo jinnini yoqarlar, yo sizni yaxshi ko'raman. Shu menga alam qilib ketyapti-da, onasini Shunga sikib. Shunday gap. Man siz ham gaplashyapsiz, ana telefon qilib Shahboz ham gaplashib sikib ketdi bir ket. Ko'qlar deyapsan. Shahbozni nomer man emasmi? Oxiri 34 34. Shahboz bilan ham polni sevishib, sikishib, bir sira u bo'ldi, ishini qilib ketdi, unga похуй. Bor, yo'qol. Shunga o'xshagan om kerak unga. Omiga sikib qancha bila. Manga jinnini yoqarlar, farishta erga teganman. Manga Unashtirilolman. Manga shunday dedilar. Shumi boring? Shundaymi? San gapiryapman. San klip ko'rsatmoqchilar, ko'rsatqan. Mana klip ketyapti, klip. Hozir ketyapsan. Mana klipga ketyapsan sen. Qancha klip kerak senga? Mori klip. Shahboz bilan qilgan qilig'ingni ko'rsataman de, ko'rsat. Ay, mana hamma joy tantiroqqa berdi uniki ham, ko'rdim. Zal iz qoldiribsan. Ko'rsat, Ko'rsataman. Mana. ko'rsat. Qilgan ekanman, ko'rsat. Qilgansan, Shahboz ham keladi telefon qilsam. Qo'ysangchi. Kelsinmi? Quruqqa qolging kelyaptimi? Qilgan bo'lsam, ko'rsat. Ne? Shahboz kimda? Tirkash ham bilasiz. O'zimizni tirroq. Ha. Bu kishi o'zi telefon qilganlar. Men unga telefon qilganim yo'q. Tanishaylik deb 0690dan. Kechqurun ular dam olib turishdik kvartiraga. Hop. Og'zingga sikaman qancha? Ansan просто. Chiqqanman. Ha, bu kishi chiqqanlar kechqurun. 9da menga telefon qiladi Shahboz aka, shu nomer ana kallayizniki emasmi? Yo'q dedim. Qo'toq de, kimta ko'ra o'zingni yaxshilab. Basharani ko'rib ol, bitta zarur bo'lgan bo'lsa aytaman. Bila, bo'lgani shu ekan, qo'tog'ing qarlaysan, shiptir bila. Anakansan bila. Sen butkul katta gapiruvding san manga. Ha? Quruqqa qolging kelyaptimi? Shu kerakmi sanga? Shuncha qo'toq kerakmi sanga? Manga butkul farishta jinni berayotganding-ku. Bo'lgani ham bir anakan sevib olish bilan. Shumi vahmi? Chaqir, zarur bo'layin. Pul to'lasan, sikaveraman odam shu yerga man. Sanaqa farishta ekansan sen вообще. Kim to'g'ri kelsa berib chiqyaptilar. Manga yo jinnini yoqarlar, yo sizni yaxshi ko'raman. Shu menga alam qilib ketyapti-da, onasini Shunga sikib. Shunday gap. Man siz ham gaplashyapsiz, ana telefon qilib Shahboz ham gaplashib sikib ketdi bir ket. Ko'qlar deyapsan. Shahbozni nomer man emasmi? Oxiri 34 34. Shahboz bilan ham polni sevishib, sikishib, bir sira u bo'ldi, ishini qilib ketdi, unga похуй. Bor, yo'qol. Shunga o'xshagan om kerak unga. Omiga sikib qancha bila. Manga jinnini yoqarlar, farishta erga teganman. Manga Unashtirilolman. Manga shunday dedilar. Shumi boring? Shundaymi? San gapiryapman. San klip ko'rsatmoqchilar, ko'rsatqan. Mana klip ketyapti, klip. Hozir ketyapsan. Mana klipga ketyapsan sen. Qancha klip kerak senga? Mori klip. Shahboz bilan qilgan qilig'ingni ko'rsataman de, ko'rsat. Ay, mana hamma joy tantiroqqa berdi uniki ham, ko'rdim. Zal iz qoldiribsan. Ko'rsat, Ko'rsataman. Mana. ko'rsat. Qilgan ekanman, ko'rsat. Qilgansan, Shahboz ham keladi telefon qilsam. Qo'ysangchi. Kelsinmi? Quruqqa qolging kelyaptimi? Qilgan bo'lsam, ko'rsat. Ne? Shahboz kimda? Tirkash ham bilasiz. O'zimizni tirroq. Ha. Bu kishi o'zi telefon qilganlar. Men unga telefon